Assalomu alaykum azizlar. Mana bahor kelishi bilan burun qichish, aksirish, ko'z yoshlanish, tomoq qichish, burundan suv kelish va shunga o'xshagan simptomlar bemorlarni qiynay boshlaydi. Bu mavsumiy allergik tumovni belgilari hisoblanadi. Ya'ni aynan bahor mavsumida qo'zg'aydigan allergik tumov hisoblanadi. Ushbu rolik davomida shu haqida gaplashamiz. U qanday paydo bo'ladi? Nimaga bog'liq? Qanday davolanadi? Va nima qilish mumkin u bu kasallikda nima qilish mumkin emas shu haqida gaplashamiz. Aytib eslatib o'tmoqchiman, agar sizda burundan nafas olish qiyinligi bo'lsa, operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz yoki bo'lsa tez-tez angina bo'lsangiz, operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz yoki tez-tez gaymarit bo'lsangiz yoki bo'lsa burningizda shakli o'zingizga yoqmasa rinoplastika qildirmoqchi bo'lsangiz quyidagi keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib maslahatimga kelishingiz mumkin. Demak, boshladik. Demak, mavsumiy allergik tumov bu aynan bahor mavsumida boshlanadigan allergik tumovni belgisi hisoblanadi. Ya'ni bahor oyida daraxtlar gullay boshlaydi va ular o'zidan urug'larini, sporalarini tarqalita boshlaydi va bu uchib havo orqali ayrim bemorlarga tushadi. Ya'ni tushadi qanaqa? Burun orqali tushadi va burunga tushgandan allergik reaksiya boshlanadi. Ya'ni organizm uni yot modda deb qabul qiladi va uni allergik reaksiyalar boshlanadi. Aksirish, burun qichish, burundan suv kelishi, ko'z qichish, tomoq qichish belgilari paydo bo'ladi. Ayrim bemorlar buni shamollash deb o'ylashi mumkin. Lekin yaxshilab e'tibor bersa, bunda shamollashdan farqli ravishda burundan suv kelishi to'xtamaydi uzoq vaqtgacha. 7 kun ham, 10 kun ham i burun qichish, aksirish burun bitishi bilan birga keladi. Aynan shu bahor mavsumida boshlanadi. Keyinchalik esa birinchi daraxtlar gullasa, keyin boshoqlilar, yovvoyi o'tlar gullay boshlaydi, keyin undan ham allergiya bo'lishi mumkin. Demak, allergiyani belgilari eslatib o'taman: burun qichishi, aksirish, burun bitish va burundan suvga o'xshagan ajralma kelishi hisoblanadi. Agar sizda shunaqa belgi bo'lsa va bahorda определённый bitta vaqtida boshlansa va masalan uchun bahorda boshlanadi, bir oy, ikki oy bir bitib shu simptomlar keyin yo'qolib ketadi, keyingi yil yana o'sha vaqtda boshlanadi. Mana shunaqa bo'lsa, sizda demak mavsumiy allergik tumov bo'ladi. Endi mavsumiy allergik tumov qanday tashxislanadi? Agar sizda shu simptomlar bo'lsa, lorga kelasiz, lor ko'radi. Lor ko'rgandan keyin, burunni sizni shikoyatlaringizni eshitgandan keyin burunni ichi ko'riladi. Burunda chaqanoqlar kattalashib ketganligi, ketmaganligi ko'rinadi. Endoskopiya qilib ko'riladi va rentgenologik tekshirish qilinadi. Nima uchun kerak bu? Ayrim bemorlarda burun to'sig'ini qiyshiqligi allergik tumov bilan birga kelishi mumkin va bularda burun bitishi uzoqgacha davom etishi mumkin yoki tez-tez gaymarit bo'lish ehtimolligi bo'ladi. Chunki burun to'sig'i bilan allergiya qo'shilib kelgan bemorlarda ko'pincha gaymarit bo'ladi. Chunki allergiya ham gaymarit qo'zg'atuvchisi hisoblanadi, burun to'sig'ining qishiqligi ham bu gaymaritni qo'zg'atuvchisi hisoblanadi. Shuning uchun bu bemorlar boshqalarga nisbatan ko'proq kasal bo'ladi. Endi sizda allergik tumov borligini qanday bilish mumkin? Agar siz bahorda aksirib qolsangiz, burningiz qichsa, burundan suv kelib qolsa, demak sizda allergiya bo'ladi. Endi allergiya nimasi bilan xavfli? Allergiya boshqa a'zolarga ta'sir qilishi bilan xavfli. Ya'ni yuqorida aytib o'tdim, allergiyadan keyin sinusitlar kelib chiqishi mumkin, ya'ni gaymarit kelib chiqishi mumkin. Shunisi bilan xavfli. Allergiyadan agar davolanmasa, allergiya pastki nafas yo'llariga o'tib ketishi mumkin, ya'ni bronxial astmaga o'tishi mumkin va burun to'sig'i qiyshiqligi bor bemorlarda agar allergiya bo'lsa, davolanmasa, u kista va polip hosil bo'lishga olib kelishi mumkin. Ya'ni allergiyasi bor bemorlarda burun yondirib bo'shliqlarida kista, keyinchalik kista polipga aylanib ketishi mumkin. Endi qanaqa davolanadi? Allergiyasi bor bemorlar birinchi navbatda mavsumiy allergiyasi borlar daraxtlarni gulini changi tushishini oldini olish kerak bo'ladi. Uning uchun nima qilish kerak? Achki maska taqib yurish kerak, eshik derazalar yopib yotish kerak. Chunki allergiyalar hammasi ertalab qo'zg'aydi. Ertalablari urug'ini tarqatadi. Kechqurundan boshlab to ertalab, masalan, abid 12 gacha
ular urug'ini tarqatadi. Shuning uchun allergiyasi borlar ertalab turganda aksirib, burni qichishi, burni suv kelib qoladi o'rnidan turgan vaqti. Shuni oldini olish kerak. Daraxtlar tagidan yurmaslik kerak. Achki maska taqib yurish kerak, eshik derazalarni yopib yurish kerak. O'zini ehtiyot qilish kerak. Ikkinchisi, burunni har doim natriy xlorida 0.9% eritmasi, ya'ni fiziologik rastvor deydi, shu bilan chayib turish kerak bo'ladi. Chunki u burunni tushadigan pilsalar burunga o'rnashib qoladi va qo'zitaveradi. Shuning uchun burunni chayib tashab, ularni tushirib yorish kerak bo'ladi. Bu ikkinchi qilinadigan ish hisoblanadi. Uchinchisi, bu allergiyaga qarshi tabletkalar ichiladi. To'rtinchisi, bu burunni ichiga sepiladigan allergiyaga qarshi dorilar ishlatiladi. Bu dorilar ham kuniga bir mahal sepib qo'yiladi, shu mavsum vaqti sepib turiladi. Endi allergiya vaqtida burun bitishi. Allergiya vaqtida burun bitishi agar uzoq vaqtdan beri bezovta qilayotgan bo'lsa, bunda operatsiya qilinadi. Ya'ni nima operatsiya qilinadi? Agar bemorda burun to'siq qishiqligi bo'lsa, burun qishiqligi to'g'rilanadi. Agar chig'anoqlar kattalashgan bo'lsa, chig'anoqlar kichkinalashtiriladi. Va bemor allergiya qo'zgan vaqti ham yaxshi nafas olib turadi agar operatsiya qildirsa. Bo'lmasa, shu burun allergiyani o'zi emas, simptomlari bemorni juda ham qiynaydi. Ya'ni ham burni oqaveradi, qichishaveradi, ham nafas ololmay qoladi. Operatsiya qildirgandan keyin burun qichishi mumkin, aksirishi mumkin, lekin burundan yaxshi nafas olaveradi. Endi burun allergiyani dorilarini nima uchun aytmayapman? Allergiyaga qarshi tabletkalar iching deb dozasini yoki qanday ichishni aytsam bo'ladi. Bu mumkin emas. Nima uchun mumkin emas? Chunki siz hali meditsinskiy obrazovaniyangiz bo'lmagan uchun, tibbiyot xodimi bo'lmaganingiz uchun sizda shu allergik tumov bormi yo'qligini bilmaysiz. Siz faqat taxmin qilishingiz mumkin. Endi tasavvur qiling, siz oddiy shamollagansiz, oddiy tumov bo'lgansiz, lekin allergiya deb o'ylayapsiz. Siz men hozir tabletkalarni buni iching, buni iching desam, u shamollagan vaqtda ham u dorilar ichib o'zingizga ziyon qildirishingiz mumkin. Chunki dorilar agar u noto'g'ri ishlatilsa, bu albatta jigarga yoki boshqa a'zolarga yomon ta'siri bo'ladi. Endi undan tashqari uni dozasi har xil bo'ladi. Hamma odamda doza har xil beriladi. Masalan, sizga masalan boshqa doza bersam, boshqa kishiga boshqa doza berishi mumkin. Yoki dorilarni o'zini ham, ayrim dorilarni yoshiga qarab, jinsiga qarab, allergiyani og'irlik darajasiga qarab har xilini kombinatsiyada berishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun dorilarni qanaqa aynan dori ichishingizni aytmayman. Biroq qizg'anyapti, aytmayapti deb o'ylashlaringiz mumkin. Bu ishonaveringlar, qizg'onadigan narsam yo'q. Aytaverishim mumkin. Bu aynan sizni sog'lig'ingizga xavf bo'lgani uchun aytmayman. Dorini prosta tag aptekadan olib ichish bu odatni yo'qotish kerak, bu umuman mumkin emas narsa. Bu zahar degan dori. Faqat doktorni tekshirgandan keyin, tavsiyasidan keyin ichish kerak bo'ladi. Asosiy aytmoqchi bo'lgan gaplarim shulardan iborat edi. Agar sizda burundan nafas olish qiyinligi bo'lsa, yoki tez-tez gangmarit bo'lsangiz, yoki bo'lsa tez-tez angina bo'lsangiz, yoki burunni shaklini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, quyidagi keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling, maslahatimga keling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, hech qachon kasal bo'lmang.